Albatta, jinoyatga qo'l urdingmi, javob berishing shubhasiz. Umida Yo'ldoshova ham bu hayotiy haqiqatni angladi. Ammo kech. Shuning uchun ham u qamalda va jazo o'tadi. Lekin qilgan xatosini anglab yetgan va uni to'g'rilashga intilgani jazosini yengillashtirdi. Muxbirimiz Azizbek Qurbonov batafsil bu haqda hikoya qiladi. Umida Yo'ldoshova o'zi ko'p yillar ijarada turgan xonadondan uy egasiga tegishli bo'lgan pullarni o'g'irlaydi va jinoyat sodir etadi. Tanish bo'lgan ayoli bilan o'zaro til biriktirib qilgan bu ishi uchun u sudlanib 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan edi. Ichkilikka ro'yo qo'ygan bu ayol ozodlikning qadrini qilgan xatosining oqibatini endi panjara ortida turib his qilmoqda. Ozodlikni qadriga yetdim. Ichkilik qanaqa oqibatlarga olib kelishini bildim. Bitta farzandim bor nogiron. Judayam qiynaldim, ota-onam yo'q, ichkimim yo'q. O'zimda ahmoqchiligim, ichkiligim tufayli qanday jazo olib, qanday oqibatga olib kelish ozodlikda yurgan odamlar shunday xato qilmasligini xohlayman. O'zim ham boshqa hech qachon qaytarmayman. Sud ishni taftish qilish va unda keltirilgan vajlarni o'rganib, muzokaralarni tingladi. Shundan so'ng ajrim chiqarib, sudlanuvchining jazosi yengiliga almashtirildi va u darhol sud zalidan ozod qilindi. Umida Yo'ldoshova qilgan xatosini to'g'ri angladi va qonunlarda belgilangan yengilliklar sabab ozodlikka chiqarildi.